Adolat Sosyal Demokratik Partiyası deputatları dori vositalari reklamasini tartibga solish maqsadida parlament so'rovini o'tkazish taklifi bilan chiqdi. Taklifni boshqa fraksiya deputatlari ham ma'qullashdi. Dori vositalari, biologik faol qo'shimchalar va xalq tabobati yo'li bilan davolash bo'yicha ommaviy axborot vositalarida, xususan televideniyada berilayotgan reklamalar bilan bog'liq holatni bir parlament so'rovi darajasiga ko'tarib chiqishni bir taklif qilmoqchimiz. Jami beriladigan reklamalarning 50%dan ortig'ini aynan dori vositalari, mana shu biologik faol qo'shimchalar yoki biror bir xalq tabobati bilan bog'liq reklama qo'yilayotganligi kuzatilyapti. Reklama beruvchilar tomonidan iste'molchini chalg'ituvchi, boshqa fikrlarga olib keluvchi usullardan foydalanilmoqda degan xulosaga kelishga asoslarimiz borligini ko'rsatyapti. Ko'pi bilan qiziqib ko'rdim. O'zim oddiy-oddiy o'sha tabletkalar, oddiy-oddiy taklif qilinayotgan narsalarni otti kallasi deb pulga taklif qilishyapti. Lekin agar uni tarkibini kimdir bir mutaxassis kirib so'raydigan bo'lsa, uni ichida birorta bir odamni davolaydigan bir masalalar yo'q. O'shaning uchun biz bu narsaga to'xta deyishimiz kerak. Men Adolat fraksiyasining Shuhrat aka ko'targan bu tashabbusini to'liq qo'llab-quvvatlayman. Biz xalqimizni bunday aldashga yo'l qo'ymasligimiz kerak.